Ana birinchi bo'lib bolasi gibriddan boshladik. Xo'sh, ikkinchi sigirda. Yurtishlari dadil, ko'rinishlari chiroyli, yana bola. Chetdan ko'cha-ko'chaga chiqamiz. Jonivorni yaxshisidan, bolalarini dadilidan ko'rdingizlar. Ikkalasining ham bolalari novoz, to'g'risi xonada gumoni bolalardan kelib, telefon qilasizlar, kelishtirib, arzon qilib, ularni 5 ga yetkazib beradilar. Assalomu alaykum aziz do'stlar, sizlar bilan Zohidulla Shopping'da sotiladigan bolalari dadilidan, bolalari novosidan ikkita sigirlar bor ekan, shularni narx-navosini aniq qilib so'rab ko'rsatib o'tiladi. Bu videoni ham oxirigacha kuzatib, bolalar video yoqsa like bosib, obuna bo'lib qo'ng'iroqchani boshlashni so'raymiz. Bugun hafta kuniga, juma muborak kun sanamiz. 6 sentyabr 2024 yil, manzil Farg'ona viloyati Quva tumani, Quvan deyarli sentrida. Uzoq yaqinda telefonlashib kelaverasizlar, xohlasa arzon qilib beriladi. 93lik 576 15 85 ga telefon qilsan yoki Telegramdan yozsan ham javob beriladi. Sigir olaman, sut ko'pida olaman, bunaqa bolalar chiroqligidan olaman deganlarga doim xohlasa shunaqa sigirlar bo'ladi. Kelaman deganlarga lakasa tashab beriladi. Bemalol kelib yoki ustida turib gaplashib yoki telefonda gaplashaverasizlar. Jahongir xonim akamiz, xormay Jahongir. Assalomu alaykum, Zohidjon aka. Assalomu alaykum, yashasiz? Jon sog'mi? Rahmat, rahmat. Hamma obunachilarga juma ayyomi muborak bo'lsin. Rahmat. Mana ikkita aka chiroqlik. Yaxshi sigirlar. Bolalari ko'chatdi degani? Bolalari ko'chat aka. Minalari yosh. Qo'yilgan buqaga xudo xolasa. Xudo xolasa. Bolalarni qarayman. Bolalar dadilidan deganlar, haqiqatda bolalari dadil, sifatligidan olaman deganlar, inalari ham sifatli ekan. Sholg'on narsalar ekan. Boshlardimi? Mana Jahongir xudo xolasi bismillahirrohmanirrohim boshlardik. Ichidan boshladik. Birinchisidan ko'rsatamiz, keyin ma'lumotlarni, keyin savollarni ko'ramiz. Zohidjon aka, xudo xolasa mana shunda hayvon bilan tirichilik qilamiz, aka. Sotyapti, xudoga shukur, birov-bir alina qilgan yo'q, bir noligan yo'q, boshqa qilgan yo'q. Mollarimizni aka yemoq, ichmog'iga, yuvoshligiga, usib tepishligiga, bir tani jonida bir dardi, bir nuqsoni, bir potir-potir bu narsalari bo'lsa, biz tan olamiz. Lebo'y mahallani xonadonimiz ochiq aka. Lekin aka, mana sut yog'iga aka 1 litrga ham javob bermayman. To'g'risini aytib sotaman aka. Unaqa haligi mana 15 litr mana 12 litr demayman aka. Bor, bir kunligi aytiladi. Mana mollarni aqli yetadigan odam mana aka bunday mana bunday bir ko'rsatsiga. Boki lekin bor. Boki zo'r. Misol aytyapti hamda mashina ham berib beradigan odam aka nolayapti ham. Misol bu mol aka bu 3 litr 4 litr sut beradigan mol buna tak turmaydi-da. Turmaydi, to'g'ri. Xolisda. To'g'ri. Meni hamma har xil baqadi. Baqishga bog'liqda. Aka, borini aytib o'tdim. Sut yog'i hammani olganini odamni o'zini qo'lida aslida. Qancha baqsa yaxshi, shuncha zo'r sut olaveradi xolisda. Boshlayapmizmi? Aka, mollarimiz xijolat qilmaydi. Shu nomli telefon qilasiz. 93lik 576 15 85 Telegram bor. WhatsApp yo'qmi? WhatsApp qilib, yo'q, boshqa nomerda. Kuragi 6 kurak bo'lyapti ekan. 8-inchisi ham yoribdi adashmasa. 8-inchisi ham yorgan. Shunaqa 6 kurakda. 6 kurak 8-inchisi yorgan. Zo'rda akam. Menga dehqon ikkinchi bolasi deb berdi. Xolasa 3 desin, xolasa 2 desin. Yonidagisi ikkinchi bolasi egasini aytishida aniq ayada shu rost bo'lsa 2, lekin o'zi ko'rinmayman turdi 2 ligi. Molni bolasi ham dadil, enasi ham yoshligi yosh, bu 40sonnikimikan yoki emasmi ekan? Endi lekin men ham oldim, aka. Qulog'ida sirg'asi yo'q-u, lekin eni bor, kesilgan joyi bor qulog'i. Bitta narsa, aka 10 sentyabr kuni aka. Yo'q, 10-chi naqada? Uni oldingizda. Yo'q, bu 10 sentyabrda 1 oy. Ha, 1 oylik bo'lar ekan. Ha, bo'lar ekan. Ha, ha. Buqaga qo'yib qo'yganiga 1 oylik bo'lar ekan. Bo'lar ekan. Shu aytgan gapini aytib qo'yyapman. Xohlasa, agar 4 kundan keyin 1 oylik bo'ladi. Agarda u qochib qolgan bo'lsa, qochmagan bo'lsa qo'yib olinadi. U gumonga sotiladi, chunki tekshirib ko'rilmagan, hali aniq emas, 1 oy ham bo'lmabdi. Bolasi lekin dadil ekan, to'g'risi. Bolasi baribir 4 oylikmi? Yo, 4 oyga 3 oy deyon verdi. 3 oy atrofida ekan, bolasi yaxshi ekan. Bolasi lekin kuchli ovoz bo'ladi ekan. İşte, bolasi lekin nima desa bo'ladi, sifatli novozlar ichida qolib ketadigan, aniqqa pachaq mol emas ekan. Molni to'g'ri sanchimchi molda kerak bo'lsa ustun joyi ko'proq ekan. Ko'rinishi, baqbaqaligi, yo'g'onligi, sifati joyida. 3 oy atrofida bolasi novoz, ikkinchi bolasi tishi 6 kura bo'lib 8-inchisi yorgan. Bo'yi 1.25 plus. 1.30 chiqarmaydi, 1.30 yaqinroq, ha? 30 ga yaqinroq. Shunaqa yaqinroq chiqadi. Nima aytmayman. Ha, ishlandi. Dadil gapiryapman, 1.25 dan baland. 1.25 dan baland. Sizni yomveradi. Asha 30 atrofida. Endi ozmas. 30 dan o'tib ketadi aka. O'tib ketadimi? Mol yo'qki, yo'g'on ekan mol. Tekis mol ekan mol. Kichkina mol emas aka. O'zi necha, bo'yingiz necha? 1.74. 1.74lik odamni olib turibdi, hisoblab olaverasizlar. Bu nechta sut beryapti, hozirgi beryapti degan kunida shu. Men 8 litrga beraveraman. 8 ta sog'alyapti. 8 ta berilaveradi, lekin
Mana u narsa aka emiyapti-da. Ha, bolasi lekin dadil. Emiyapti, lekin o't yemam yeydi. Aha. O't yemam yeydi, lekin emiyapti. Emiyapti ham, qo'y berilyapti ham. Qo'y berilyapti. Endi lekin hozir 10 litr, 12 litr desam ham bo'laveradi. Mol yo'g'on lekin, sifatli. Mol yo'g'onligi e'tibor bersan, orqasini ham ko'rsatamiz, lekin oldi, orqasi tekisligi, to'shli mol, asha yelkali mol bo'ladi lekin. Bolasi ham shunaqa bo'lsa kerak. Xolasa, qo'llari ham zo'rdir. Ha, xudo xolasa behijolat ekan. Yelini ham chiroyliroq, orqa ko'rpalarini ko'rib qo'ysak, ko'rpalari ham joyida. Yuz tushini ko'ramiz ham. Shundayini yaxshilab ko'rib olaverasizlar. Jahongir endi pulni necha pul sizda ham arzon deb aytishadi. O'zim ham qiziqib ketaman birorda, o'z bilasiz. Necha pul? Haqiqatda. Necha pul? Xolasa, aka, mana 20-23 narx aytmaymiz bizga aka, to'g'risi. Yaqinroq qilib. Aytsam sotalarman, o'zim tanlayman. Yaqinroq qilib aytaveringlar. Aka, 20 million so'm. Yana kami bor, vodiy bo'ylab dastavkalari ham. Ichida. Ichida. 19 desak bo'lami? Yo'q, yo'q, aka. Keling bo'lsin. Aka, to'g'ri. Aka, chiroyli narx aytdim. 19 yuraylik, keling. Rostdan chiroyli narx. Keling, kamini ozgina kam bor qilib kelishtirib beraylik. Endi ozgina kam bo'lgani yaxshi, dalil ko'pgina qochirmasdan. Nima deysiz? Aydalashimiz gap 200-300 ming deb. 19.5 mi? 100 ming kam bo'ldi. 19.5 million so'm. Kamini kelishiladi. Ozmoz xayriga o'tib kelishiladi-da. Nohalasa. Ashta sharoitga qaraladi. 19 million 500 ming so'm kam bor, usti 8 soat kunda sog'layapti. Bolasiga qo'yib beraman deganlarga bolasi yaxshigina novos bo'ladi ekan. Gap to'chiq. Mana desa bu hammasini ham yemib tashlaydi. Endi bo'ladi, qo'yib bersa bo'ladi. Hozir bomoda 1 kun 2 kun ichib o'tishi mumkin, lekin hali ko'niktirib olsa bo'ladi. Bolasi zo'r, enasi ham to'ribucha yaxshi narsa ekan, sifati ham joyida, yoshi ham yosh. Qayga borsa arzidigan, nohalasa sifatli ko'z tegmasin mashalloh. Qayib borsan azizigon. Ha. Formatsiya ham novos formatdan ekan, ko'rib tursizlar, oldi ham, orqasi ham, yo'g'onligi ham joyida ekan. Mol ham yo'q joyida ekan. Telefon qila olasizlar, xudo xolasa arzon qilib uylaringizga beshga 700 beriladi, 19 million 500 ming. Agarda kelishilsa, ikkalasini olaman degan Toshkentga shunaqlar ichida qilib beraveraman. Samarqandga ham qilib beraman. Ikkitaga. Ikkovini jup olaman aka deydigan bo'lsa, Samarqandga aka shu aytilgan pullarga olib borib beraman. U qo'shib berasan, u berasan. Bo'ladi. Shu pul. Hozir narx aytyapman-ku. Lekin misol ikkitaga telefon qilishyapti, juda ko'p telefon qilyapti vohadan, aka ko'pchilik qilyapti. Aka kami bor deyapsiz-u deyapti. Akalar, bu vodiy bo'ylab dastavkamiz bor. Dastavkani gap yo'q, vodiyga misol 400 ming, 500 ming, 350 ming shu yo'l kirani kelishilgi kelishganimizdan keyin gapni o'tib beraman. Lekin misol ashaqqa misol bo'lmas, Samarqandlikman, olib kelib bering uka deydigan bo'lsa, mana buni 19.5 million so'm narx aytdik. Hozir mana uni aytamiz. Shu pullarga aka uyga yetib boradi. Shu pullarga. Ya'ni moncha qo'shib berasiz, kelishib olamiz degan narx bo'lmaydi, shu aytilgan pullarga. Shu aytilgan pullarni hisoblashaversin, Samarqandga. Shu pulga uyimga kelar ekan deb hisoblasin. Bo'laveradi. Misolga, yo yana kami bor degansiz-u desa, u bu vodiy nima territoriyasi uchun aytilyapti. Aytilyapti, to'g'ri. Misol biz cho'ntagimizdan aka 2 millionga boradimi, 2.5 millionga boradimi, necha pulga olvorsan qat'iy nazar, u bizni yonimizdan ketadigan puldan aka o'tib beriladi, gap-gap. Telefon qilib olasizmi, xudo xolasa yo'lkalar bilan ikkalasiga dastavkasi ham bor. Navbat endi ikkinchi sigirimiz, buni ham bolasini ko'rib tursizlar, chiroyli ovoz ko'z tegmasin. Endi bilmaymiz qanaqa parodaga qo'yilgan ekan, lekin sementalga kallar ko'rinishlari tortilyapti. Gibrid lekin xullas, ha. Gibrid lekin anaroq, to'g'ri. Qanaqa paroda bilmadik-ku, gibrid. Endi aslanga semental dedi, men ota anaqa shu gapini men egasi shuna dedi. Aytgan gaplarni gapirib qo'yaveraman, u yozishi bu qilishadi-yu. Aytgan gapini gapiraman, balkim bu dalada qochgandir, balkim rostdan fermaga borib qo'ygandir, bitta semental. Shunaqa. Endi u odamni, u odam yolg'onchi qilish niyatimiz yo'q, lekin egasini aytishi bo'yicha gapirsak, gapi aytib qo'ysa sementalga qo'yilgan ekan, shunaqa chiqibdi. Lekin gibridli, gibrid rostdan. Bu necha oylik bor? 3 oylik bor bu ham. Yo'q, hech joyiga bormaydi, lekin 2 oylik bo'lsa, yana bir narsani aytib qo'yaman, aka hozir o'zingiz ham ko'rdim, nima menki rosa kuyib turibdi aka. Rosa talabida. Rosa talab bo'lib mollarga nima qildi? Qancha vaqt ichida qo'ysa bo'laveradi, urug' qo'yadigan bo'lsa. Ha, agar mavoda kelishib oladigan bo'lsa, misol bugun ob borsa, bir muqam-muqasi bo'lsa, qo'yib qo'ysa ham, urug' qo'ysa ham bo'laveradi aka. Bugunga ulg'idi? Bugunga ulg'idi aka. Xudo xolasa ulg'idi. Bugunga ulg'idi. Talabligini ham hisobini olasan aka, shuyaligi sutda ichida xabar bo'lib qoladigan bo'lsa 3-4 kun. Ha, men talabligi men ham ko'rdim, sezilib turibdi o'zi. Bir haftagacha sudiraydi aka. To'g'ri. Talab bo'lgan bo'lsa. Har xil bo'ladi talab. Lekin mol aka yemoq ichmoqi tani jonini sog'lomligi aka zo'r, ha? Zo'r aka. Buni bo'yi 125 atrof chiqadi. Narigindan ko'ra ozgina 125 atrof chiqadi. Narigindan ko'ra joni kichiroq, bolasi ham narigindan ko'ra bu kichiroq, lekin chiroyliroq ko'rib turibsizlar. Sutni nechta beryapti hozir shu kunda? U ham aka shunga olishaverdi. 8 ta beryapti. Hali oshcha aytib boshlatsa aka u misol
Lekin qarasa beradi-da, oshiq beradi-da. Beraveradi. Kurak. Kuragi 8 kura endi bulab yenga o'xshayapti. Kuragini ham ko'ramiz-da aka. Ko'ramiz, ha? Bu gap bekor aka. Gap bekor-a? Ko'ramiz. Hozir aka kengash. Shu nomlarga telefon qilaversa 93lik 576 15 85 Telegramlar bor. Telefon qilaversizlar. 8 kurak endi bo'lyapti, ya'ni ozmas qoldi. Bu ham mana shunaqa holasi. Yosh molda kelib, bo'yiga ko'rsatishursa. To'g'ri, 8-sinchilari ozgina qopdi yetishiga. Xolasa ikkinchisi yolasin, xolasa uchinchisi yolasin. Aka, bu ham taxmin. Shu, taxmin qilsak, yo'q, 2 yo'q ishdi. Uni oshirmasligi emishdi, ushladani. Puli necha puli bu uchinchi, ikkinchisi girdi. Uchinchi deb urgan popis. Puliga aka 19 million berasiz, aka. Mashina endi 18 yillik, bo'lami? Yo'q, aka 18 yillik, aka. Bo'laram. 18 yarim ekanda. Bo'ldi 18 yarim. 18 yarim ekan. Aka mollarni yaqin qilib aytyapti. Maqsad sotish. Sotish, ha? Bulardan ali baland, bizor 22 million so'm, 20 million so'm deyish kerak yo'q aka. Jinda-jinda yursin aka, sotaylik. Iloji bo'lsa yaqinroq qilib aytlayapti. Nimaga ko'pchilikni o'ylantirmasdan turib, yaqingina arzonroq xudolasi beriladi. Xudolasi mana. Olgan odamlar zohidaga hol olib qo'ydi. So'ng mana bu bezaylar aka xudo xolasa bir miyumga kep oldida uje. Ha, ancha naqa bo'lib qopdi o'zi. Kep oldi aka. Xudo xolasa pulli bo'lib qoladi hademi aka. Xudo xolasa. Hozir 200 ga demayman, o'zi 200 ga keldingiz. Bahor yo'lga chiqdi aka. Dadil bo'lib qoladi. Bo'lib qoladi, to'g'ri. Xudo xolasa mana ma'lumotlarini so'rab ko'rsatib bo'ldi, endi yurtdoshlarni ko'rsak. Ularni ko'rsatib yetalab aka, bir yuvoshlarni ko'rib beramiz. Sog'lislarni ko'ramiz. Xudo xolasa. Telefon qilasizlar, xudolasizlarni ikkalasini juplab olaman deganga, bolalari ham nima desa bo'ladi. Rosa yaxshi ko'rinishi sifatli ekan, keyin enalari ham yoshlari deyarli bir xil ekan. Sut sog'aman deganga ham yoki bolalarni tayyor qo'yib yuboraman deganlarga ham ma'qul keladigan 93lik 576 15 85 ga telefon qilasizlar. Arzon qilib uylaringizga vodiy bo'ylab shu nahlar ichida dastakasini qilib olib borib beriladi. O'zbekiston bo'ylab kelishiladi. Telefon qilasizlar, kelishilgan holda qayerga bo'lsa iloji bor. Mana birinchi bo'lim bolasi gibriddan boshladik. Xo'sh, ikkinchisi girdi. Yurtdoshlari dadil, ko'rinishlari chiroyli, yana bola. Chetdan ko'chaga chiqamiz. Ko'chaga chiqamiz. Aha, kenggina joyda ko'ramiz. Bolasligi chiroyli. Dadil bo'lib, turbichay bo'lib yaxshi ovoz bo'ladi ekan. Jonog'or, istemasin. Yurtdoshlari dadilligida, lekin molni enasi xuraligi gap yo'q ekan, to'g'risi hozir sizlar oxiriga tashlaganda sezildi. Ha? O'r ekani? Yishi zo'r. Dadilligi ham dadil ko'stemasin, bolasi ham dadil. Yelindonligi ham lekin zo'r ekan, boki yaxshigina ko'rindi ko'zi. Ay jonavar, bu endi bunga yarashadi hozir shu kunlarda. To'g'risi, ko'p do'stlar, ozgina dadil bo'lib qolgan, ko'rinishlari ko'stemasin. Chiroyliq. Mening bola yoshidan chiroyligini olaman deganlarga bugun xudo xolasa sement davri qo'yib boshlangan, yana xudo xolasa yaxshigina qochib qolsin. Endi hali paytida bo'layapti, xudo xolasa yurtdoshlari, ko'rinishlari joyida. Aloqa chiqasizlar, arzon qilib beriladi, kelishiladi. Ikkinchi sigirimiz bu. Bu odam xudo xolasa baraka topadi. Xudo xolasa baraka topadigan. Xudo xolasa bolasidan chiqib kelsin. Bolasi 25 millionlik hisob o'tib kelsin. Xudo xolasa tezroq mana shu 25 millionga sotilsa, yana shunga o'xshagan sigirlardan bitta olib beramiz yoki dadiroqdan yoki ikkita olib beramiz, xudo xolasa olib bersin. Xudo xolasa tayyor zohid aka, bugun xudo xolasa qo'ysak bugun ushaydi. Bugun ushaydi. Ko'proq mana shu bugun qo'yib qo'yish kerak, chunki rosa qizig'i bugun kechagilik, xudo xolasa telefon qilasizlar, arzon qilib uylaringizni berishga kelsangiz bilan turishni bilib turasizlar, bolasi ham jonavorda chiroyli. Jonavor. Qani yurchi? To'xtayverib yurgan bo'lsa. Bolasi ham joy tagiga kirib olmayapti. 93lik 576 15 85 telefon qilasizlar. Mana yurtdoshlarni ko'ramiz endi. Ikkinchi, birinchisiga dali bolasi dadilini xonada gumoni bordi. Shu 10-chi kelsa 4 kundan keyin bir oy hisoblab qo'yasizlar, qochib qolgan bo'lsa shuni hisoblab qo'ygan ma'qul. Yurtdoshlari dadil molda yo'g'onligi aytilgandek yo'g'on, rostini sifatli bolasi chanqab shekilli. Hoz kelat yurtdoshlarni ko'ramiz bolasi nima dedi. Bular yemib yurgan aka, tan sutdan tashab yormaydi. Ha, chanqabdi bor. Ertalab ham yemishgan. Qo'ying, ichib olaversin. Yurtdoshlari joyida, ko'rinishi joyida, aloqaga chiqib qo'yasizlar, xudo xolasa arzon qilib bela yo'g'onligi, molni sifati, yelindonligi to'g'risida, yelindonligi ham yo'q joyida. Yaxshi mol ekan jonavor, ko'rinishi zo'r. Yurtdoshlari ham zo'r. Endi bu eti boshi yaxshi, ko'proq ba'bi qochgan gumoni bo'lsa kerak, nimaki eti baland. Eti baland mol tezroq qochadi. Keyin tez talab bo'lishi ham shuning uchun bo'ladi. Ko'rinishi zo'r ekan. Garantiya berib yubordi-yu. Ha, qochgan deb ko'p. Biz bermaymiz-u, lekin. Degashno deb. Aka bu xudo xolasa
Bağ zor bo'ldi, qoshdi aka deyapti-ku. Xolasi egasini aytishi bo'yicha 100% deb egasi aytgan, lekin bu yerda 100% deyalmaydi. Chunki ko'rmagan ko'zi bilan qochganligi xolasi bu yoq bonus bo'lursin. Bonus, ha, o'zi. Aka, ashunda bu vosga bo'lsa bilasiz, boshqa narsa bo'ladi. O'zi. Ashta. Bonus narx bo'ldi, aka. Telefon qilasizlar, suv ichgan, ichib olasin, keyin ko'rsatamiz endi. Mana xolasi qonim to'ydi suv bilan mana janavorda. Yurishtirishni ko'rib qo'ylik. Chaqqa. Qonda ikki qat chiqib qoldi-ku nima? Yurishtirishlari, ko'rinishlari zo'r. Telefon qilaverasizlar, xohlasa arzon qilib kelishtirib, uylaringizga 5 kas yetkazib beriladi. Kelishlar, telefon qilsang ham xohlasa. Hamma yo'q ko'rinishlar joyda. Endi savol beramiz. Napollarini ko'ramiz. Ha, janob, yer yo'q xolasi. Telefon qilishvorsan, aka, yo'lini qilib beraman, sotaman, tars-tars aka. Xohlasa. Xohlasa bunaqasi doim ham kelavermaydi. Yaxshi mol ekan, mol zo'r. Sifatli. Sifatli ekan. Endi sigirlar sog'ishgan navbat. Shu birinchidan katta bolasi katta, o'zi ham katta sigirdan sog' beramiz. Keyin narigini. Sutlarni, napollarni ko'ramiz, xolasa. 93lik 576 15 85 ga telefon qilasizlar, arzon qilib beringlar. Mana sog'ishda ham boshladik. Idilishni oldigimi, yo'q bilmadim, esimdan olmadigim. Idilishni oldigimi? Esimdan chiqib qoldi. Bo'lsa mana Napollar ko'rinishi. Yaxshi Napollar. Bitta sotib qo'ymaylik hozircha. Ko'rlasam ham ko'rib qo'yamiz. Turasini ko'rsam. Kecha ishimiz bor aka, boradigan. Mana shuncha sotib beraveramiz. Yuvoshligini asosan bilgani ko'rib qo'yamiz. To'rlasini chiqishini ko'rib qo'yamiz. Keyin uzoqdan ko'rinishini ham ko'ramiz. Bu ikkinchisi mana. Nima yuvoshligi ko'rinib turibdi, yuvosh ekan. Sotganim yo'q aka. Mol yuvosh ekan. Ko'rinib turibdi. Narigi tomoni orqasi sog'layapti. Orqa tomondagi narigi sog'layapti. Napolning uchinchisi ham yaxshi ekan. Mol yuvosh. Yuvosh ekan. Yuvoshligida ham muammo yo'q. Zo'r ekan hatto. Ko'rinsang ko'tamiz. Kishi ham zo'r ekan, qarang. Napol ham zo'r ekan. To'rinsini ham chiqishini ko'ryapsizlar. Xolasi to'rlasini chiqishini ko'rdik. Endi uzoqdan ko'rinishini ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi ham mana turishlari joyida. Yuvoshligi ham gap yo'q. Yuvoshligi, ko'rinishi, sifati hamma yo'q joyda ekan. Aloqa ochib qo'yasizlar, xolasi arzon qilib beriladi, kelishiladi. Bo'ladi? Mana, keman, qarang. Ustini qo'yilgan ko'rib beraylik buni. Ko'tarib yo'q. Yaxshi ekan, qo'yilgan yaxshi ekan. Ko'rinishigini qo'yilgan ham joyda ekan. Aloqa ochib qo'yasizlar, xolasi birinchi sigirimiz ma'lumoti yetarli bo'ldi. Yuvoshligi zo'r, sifati ham joyida, bolasi ham zo'r. Qonidagi sayga qochib qolgan bo'lsa, u ham bonus bo'lsin. Navbat endi ikkinchi sigirga. Buni bugun xudo xolasa qo'yib qo'yish kerak. Bolasi yo'shagan xudo xolasa sementar. Bugun razaga tobiga ketdi, kecha ham unchalik bas edi. Kecha unchalik emasmi? Kecha unchalik bas edi, bugun. Bo'lsa kuyibdi aka. Nima shu tema? Shunaqa. Endi shuna ko'rsatyapsiz. Hozir turamiz. Ikkinchi sigirni ham sog'ishni boshladik mana. Men ham Napoldan ko'rib qo'ysak-ku. Napollar yaxshi ekan uni. Yuzsha, vaqtiga. Birinchisi. Ikkinchisi. Ikkinchisi sog'layapti. Uchinchisi yo'q deganda. Naratamay orqasi sog'layapti. Endi narigi tomoni oldi sog'layapti. To'rinchisi. To'rinasidan chiqishlari, ko'rinishlari yaxshi ekan, bir xilligi bir xil. Uzoqdan ko'rinishni ko'rsak, uzoqdan ko'rinishi ham kesimasi yaxshi. Telefon qilaverasizlar, mana sog'lishlari buniki ham qo'y. Ko'pirgan sutdagi yog'siz bo'lmaydi o'zi. Mana shunaqa ko'pirib. Yo, to'g'ri, lekin. Qo'yuvlik uchun ko'pirib ketadi ekan. Mana ikkala sigirda sog'lishlari ozgina bo'lsa ham ko'rsatib berdik. Aloqaga chiqib qo'yasizlar. Bolalari dadalidan qonida gumoni bor yoki bugun qo'yadiganini olaman deganlarga, yoshi ham yoshida olaman deganlarga yoqadigan sigirlar ekan, arzon qilib beriladi, tanlayverasizlar. Kelishsa O'zbekiston bo'ylab
tanlagan sigirlar 5-ga setib beradi. Aytilayotgan alajida vodiy bo'ylab dastakalari bor. 93lik 576 1585ga telefon qilsang yoki Telegramdan yozsa ham to'g'ri javob beradi. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat deb qolamiz. Hammalarni chog'langan Alloh baraka bersin. Tanlagan sigirlaringiz 5-ga uylaringizga yetib borsin. Olganga, sotganga Alloh baraka bersin. Jahonga sizga ham rahmat. Aka, sog'lig'ingiz, salomat bo'linglar. Telefon qilishaversan aka. Beshga 700 beriladi. Tanlagan sigirlar bemalol pulini zakalatni tashlayverasizlar. Aniq, ash tanlagan mollar uylaringizga juda xolasi boradi. Voxaradan ham so'rashyapti, bu qilishyapti. Aka, misolimiz shunda yuramiz, birovni 1 so'm puli anaqasi kerak. Kerak emas. Cho'chimay tashlayversin. Nimaga desiz, misol voxaga aka pulini tashlab, matta mashina gaplasiz, aka qimmat aytadi. Keyin u borib, misol siraz orqasiga qaytib kelmaydi bu mashinalar. Bo boradi, Toshkentga ko'rsa, Toshkentga oladi, aytdim, misol baqa vodiyga oladi, ashna bo'lib aka 2-3 kun ushalib qoladi. Biz endi tirichilikdagi odammiz aka. Xo'x, men aka pulni tashlab berishsin aka, muammosi yo'q, videoga olib, shopirni nomerlarigacha hamma yo'g'ini aka jo'natib oladi. Telegramdan video qilib, mana molingiz chiroyli qilib yuklab aka jo'natib yuboramiz. Shu qacha to'g'risi bundan keyin bo'lmaydi. Bo'lmaydi to'g'risi. Aytgan tanlagan bo'lasiz, aniq xudo xolasi uylaringizga, shu eshiklaringizdagi yoki mahallangizga to'g'risi kirib boradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni qo'llab-quvvatlab turganlarga, tushunganlarga kattakon rahmat. Shunaqa sigir bolalar dadilidan olardim degan aka-uka qanday shularga videoni podlistga qilib qo'ysin yoki nomerlarda aytib olsalar, to'g'risi yoqadigan sigirlar ekan. Ulgurib qo'yinglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.